trenirovka planlari qo'yiladi. Qisqa, kamroq упражнениялар, ya'ni katta muskullarga 3 ta 4 ta, kichkina muskulga uzoqqa 2 ta упражнение bo'ladi. Bunda ham muskul o'sadi, juda ham zo'r o'sadi. Men parallelni crossfit ham qilganim uchun упражненияларда kerakli bazavilarni o'raman. Bugungi programmamiz yelkadan boshlanadi. Birinchi упражнениямиz shtanga bo'ladi, ya'ni tikka turib, veslarni sizlar qo'shasizlar. Men просто video uchun darslikka просто grif o'zi ko'rsatib ketaman. Mana yelka kengligidan sal kengroq ushlab oldik, mana barmog'i qo'yib, bitta oldinga bitta oyoq qo'yib olinsa, belga nagruz ketib qolmaydi. Qaddimizni tikka tutib, mana gurtgacha tushdi shtanga, ko'taramiz. Mana B. Ko'targanda nafas chiqaramiz. Muskulni chustva qilib, sekin shoshmasdan ishlash kerak. Chotki muskulni yorib, ya'ni tosh qo'yilinadi, sekin birinchi podxodda 12 tadan 14 tagacha ishlasalaring bo'ladi. Birinchi, ikkinchi podxod razminayish, ya'ni qizdirib olish uchun bo'ladi. Uchinchi, to'rtinchi podxodlarda vesni og'irroq qilib, o'sha muskulni yorishga ishlaymiz, shoshmasdan unda. Ko'taramiz, tushiramiz. Ko'taramiz, tushiramiz. Shoshilmasdan ishlaymiz nimada, toshlarda. Vesni har doim hamma o'zini kuch darajasiga qarab turib qo'shaveradi. Zo'rg'a 8 ta, даже 6 ta qiladigan vesingizgacha qo'shsangiz bo'ladi. Ikkinchi упражнениямиz gantelda bo'ladi. Bunaqa skameykani kichkinasi bor. O'sha udobniroq. Bizda endi sal tikkaroq ekan. Ishlaveramiz sharoitga qarab. Hop, gantelni olamiz. Yelkada mana gantelda ishlaganda orqada bo'lib qolmas, sal oldiroqda ushlaymiz mana. Olib chiqamiz mana o'rtaga. Qayta, sekin shoshmasdan. 1 hop 2 shoshmasdan ishlaymiz. Har doim kuch ishlatilganda nafas chiqariladi mana. Muskulni chustva qilib shoshilmasdan ishlash kerak. Toshlarni bunda ham xuddi shunaqa. Birinchi, ikkinchi podxod o'rtacha ves, 3-4 o'sha muskulni yorishga. Muskul o'sishiga o'sha 3-4 podxod juda ham muhim. Og'irroq, ya'ni og'ir deganda cherissor ishlanmaydigan emas, o'zingizni kuch darajasiga qarab, muskul atkazib beradigan darajada 3-4 podxodlarda og'irroq ishlaymiz. Ya'ni 8 ta, даже 6 ta ishlatiladigan darajada ishlasa ham bo'ladi. Uchinchi упражнениямиz bilinda yelkani oldiga mah bo'ladi. Ya'ni mana yelka kengligida turib olamiz, qaddimizni tikka tutib, qo'l tekis turibdi. Peshonagacha ko'taramiz. Hop. Sekin tushiramiz, shoshmasdan. Bunaqa talchoq berib ishlamaymiz, shoshilmasdan sekin ishlaymiz mana. Yelkani o'zi ishlash kerak. Vesa o'zingizga mosroq o'rtacha olib 4 podxod ishlaymiz bundan. To'rtinchi упражнениямиz mah bo'ladi yelkaga, ikkita gantelda ishlaymiz mana. Sal oldiroqda turadi qo'l, yonga ochamiz mana. Tirsacha yig'ilib yormaydi mana, sekin tushiramiz. Shoshmasdan. Hop. To'rt podxod ishlaymiz bundan ham. 5-упражнениямиz trapetsiyaga shtangada ishlaymiz. Vesni og'irroq qo'yib olasizlar, o'zlaringizga mosroq mana. Yelka kengligida ushladik, turibdi. Yelkani ko'tarmaymiz. Trapetsiyani o'zini ishlatamiz mana. Ko'tardik, bo'yin sal oldiroq cho'ziladi mana. Ko'tardik, sekin tushiramiz. 1 2 sekin mana ko'targanda hatto 2 sekund tepada ushlab turish kerak. Sekin tushiramiz. Sekin tushiramiz, shoshmasdan. Buni podxodini 15 tadan boshlaslaring ham bo'ladi. Birinchi podxod 15 ta. Yana 15, 3-4lari 12 ta, 10 tadan qilib ves sekin qo'shamiz. Ko'targanda har doim ushlab turamiz. Bunaqa qilib tirsak bilan ko'tarib yormaymiz. Qo'l qotib turadi. Trapetsiyani o'zini ishlatamiz mana. Sekin shoshmasdan bo'yin sal oldiroq cho'zib olib ishlash kerak. Oxirgi упражнениямиz gantelda trapetsiyaga bo'ladi. Xuddi shtangaga o'xshab ishlanadi. Qo'l yonida turadi faqat. Mana. Ko'tardik, sekin tushiramiz. Ko'tardik, sekin tushiramiz. Bunda ham qo'l ko'tarilib ketmasin, trapetsiyani o'zida ko'taramiz mana. Bo'ladi. Bundan keyin vaqtimiz yetsa, ves tashlamoqchi bo'lganlar begoviga chiqib, yarim soat, 1 soat даже podyomga qo'yib olib ko'proq yurib turilsa, yana ham yaxshi bo'ladi. Ves olmoqchi bo'lganlarga trenirovka tugatgandan keyin press ishlasa bo'ladi ozgina, tugatib, borib damda olsa bo'ladi.